Hop keyingi savol. Tor tor 6. Hop 150 gram suv bo'lgan. 150 gram suvga qo'shilyapti 71 gram natriy sulfat va hosil bo'lgan eritmada etilgan narsa zichlik. Zichligimiz 1,105 gram taqsim millilitrga teng bo'lganda shu eritmani molar konsentratsiyasi nechiga teng bo'ldi deb savol berildi. Xo'p, bizga molar konsentratsiyaga o'tishimiz uchun bizga eritmani hajmi kerak bo'ladi. Hajmga o'tish uchun biz birinchi eritmani massasini topib olaylik. 150 bor edi, suvdan 71 qo'shildi. Natijada bizda 221 gram eritma bo'ldi. Endi eritmani massasidan foydalanib, biz eritmani hajmiga o'tib olishimiz mumkin zichlikdan foydalangan holatda. Demak, V eritma barobar 221 ni zichligi bo'lib olamiz 1,105 ga. O'shanda bu chiqarkan 200 ml. Mana eritmani hajmi topildi. Endi erigan moddaning miqdorini topishga o'tamiz. N barobar 71. Erigan moddamiz natriy sulfat. Natriy sulfatni MR 142 bo'ladi. Demak, 71 ni 142 ga bo'lsak chiqadi 0,5 mol. 0,5 mol. Bizda modda miqdori bor, eritmani hajmi bor, CM topib qo'yamiz. CM barobar bizda mol 0,5. 0,5, a eritmani hajmi 0,2. Demak, 0,5 ni 0,2 ga bo'lsak chiqadi 2,5 molar.